Qadrli jigarlar, ishlarimiz davom etyapti. Toshkentdan, Boltadan, Beshbarmoqdan Rustam akam kelgan bovurim. 2015-yildan beri billamiz. Akam havolari bor edi, remont qilib berib tanishganmiz. Qizil havosi bor edi. Akam Sariqchadan kelgan odam, hammalar taniysiz. Marat bovurimga salom. Boltadan мужик Marat bovurim bor. Shu kishiga salom. Jigarlar, ishlar davom etyapti. Ko'rishingiz mumkin. Solyarkani rangchasi tiniq. Fazliddin akam boya ekskavator Fazliddin akamni bakini tozalagan solyarkamiz. Bu Rustam bovurim olib kelgan solyarka видуха si вообще tentak bo'lib turibdi, lekin ahvolini yana sizga bitta ko'rsatib turaman. Dilshodjon Otajonov, shundaymi? Bitta ko'rsatasiz, ukajon, iltimos. Fazl akadan olgan. O'zimiz Fazl akadan olgan solyarkamiz. Ahvollarni ko'rishingiz mumkin. Bundan ham ozgina solasiz, Dilshodjon. Mana bu akalarni. Ha, Rustam akam bovurimniki. Solyarkasini ko'rishingiz mumkin. Bo'ldi, otam, ko'p yonib ketadi bu narsa. Solyarkani ahvolini ko'rishingiz mumkin mana. Ko'ryapsiz solyarkani ahvoli. Buni ahvoliga sal mana ahvoli ko'rishingiz mumkin. To'xtang, bu bizni tomoshabinlarimiz aytishi mumkin. Unga ham gugurtni tashlab qo'ymading deb, bunga ham gugurt tashlab qo'ying, bovurlar. Allohim o'zi yor bo'lsin hammalaringizga, xitoyliklar musulmon bo'lsin mana. Ahvolni ko'rishingiz mumkin. Buni yopasiz, xavfsizlik kamarini qo'shasiz. U ana. Allohim o'zi yor bo'lsin, xitoyliklar musulmon bo'lsin. Jigarlarim, bizga xo'p remont qildirmaysizlar, nima qilsangiz ham solyarkani qo'ltiqchasida xichchasi bormi, sizlarga yoqmayaptimi? Chetroqqa o'tib, xavfsiz joyga o'tib, для интерес shunday idishchaga solib yoqib ko'ringizlar, не то solyarka yonadi. Solyarkani suvi bo'lsa, original filtrlar мусор bo'lsa, qaytaradi. Akram akam, Azam akamlar sotadi. Somon bozorda bilasizlar, toza filtr. Lekin filtr ming zo'rini qo'ysa, bunaqa yonadigan solyarkalar omin qiladi injektorda. Oilaviy sog'lik buyog'i bo'laveradi. Yaxshidan tilab qolaman, jigarlarim. Juma ayyom muborak bo'lsin. Sog'lik, omonlik. Ulug'bek aka, uyalmang, uyalmang. Akam bitta olib qo'yasiz yuzchasini. Akam sal uyalsang bo'ladi. Sog'lik, omonlik. Rahmat katta.